Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video Turkiyaning Cholu qushi seriali haqidagi qiziqarli faktlar haqida. Turk yozuvchisi Rashod Nuri Guntekin qalamiga mansub bo'lgan Cholu qushi kitobi 1922-yilda yozilgan bo'lib, asardagi Feride obrazi yangi davrdagi turk ayollari timsolini o'zida aks ettirgani bilan katta-yu kichik muhabbatiga sazovor bo'lgan. Ushbu asar 3 marotaba serial sifatida sahnalashtirilgan bo'lib, birinchi marta 1966-yilda suratga olingan. Unda Feride obrazini aktrisa Tyurkan Shuray ijro qilgan. Aydan Shinir va Kenan Kalav ishtirok etgan. 1986-yildagi versiyasi esa bir qancha mamlakatlarda mashhurlikka erishgan. Aydan uchun Feride roli karyerasidagi eng muvaffaqiyatli ijro bo'lgan. Cameronni gavdalantirgan Kenan esa keyinroq Ispaniya qamoqxonasida o'tirib chiqqan. Shundan keyin Ispaniyada yashashni davom ettirib, restoran biznesi bilan shug'ullangan. O'g'li otasining izidan ketib, u ham aktyor sifatida faoliyat boshlagan. 2013-yilda bosh rollarni Burak O'zchevit va Fahriya Evjen ijro etgan filmning 3-chi versiyasi ham taqdim qilingan. Aynan ushbu filmni suratga olish jarayonida bosh qahramonlar o'rtasida sevgi paydo bo'lgan. Ammo film reytinglarda past ko'rsatkich qayd qilgani sabab 30-chi qismdan keyin suratga olish ishlari to'xtatilgan. Bunga voqealar rivoji kitobdagidan farq qilishi, buning oqibatida esa muxlislar tomonidan bildirilgan e'tirozlar sabab bo'lgan. Aktrisa Aydan Shener ham filmni bir ko'rishdayoq asl manbadan yaqqol farq qilgani sabab ko'rmay qo'yganini bildirgan. Asl variantda Cameron diplomat qilib tasvirlangan. 2013-yildagi filmda esa shifokor sifatida gavdalantirilgan. Burak O'zchevitning o'zi esa filmda ijro etadigan roli qanday bo'lishidan qat'i nazar, milliy qadriyatlarga qarshi bormasligini bildirgan.